Buxoro viloyati hududida qora dori 2023 profilaktik tadbiri yuzasidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida giyohvandlik vositalarini yetishtirish bilan bog'liq bir nechta holatlar fosh etildi. Buxoro tumani hududida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida tumanning Nometan mahallasida yashovchi fuqaro o'zi istiqomat qilayotgan uyning hovlisida joylashgan issiqxonada uzunligi taxminan 50-60 santimetrdan 1 metrgacha bo'lgan jami 29 tub ekish taqiqlangan ko'knor o'simligini yetishtirayotganligi aniqlangan. Ushbu holat yuzasidan olib borilgan surishtiruv va tergov ishlari davomida ushbu fuqaro uyida yana 23 dona ko'knor o'simligining boshoqlari hamda uyning tom qismida 13 dona ko'knor o'simligining qurtilgan xashaklarni saqlab kelayotganligi ma'lum bo'ldi. Yana bir holat. Buxoro shahar Mirdo'stum ko'chasida istiqomat qiluvchi fuqaroning yashash xonadoni ko'zdan kechirilganda esa, xonadonning hovli qismida joylashgan tomorqa yer maydonida 5 tub kanabis giyohvandlik o'simligini yetishtirayotganligi fosh etildi. Mazkur holatlar yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.